Assalomu alaykum hammaga, kanalimizga xush kelibsizlar. Bugun qozonda xuddi tandirdagidek juda ham mazali somsa tayyorlab ko'rsatmoqchiman. Birinchi bo'lib somsamizni xamirini tayyorlab olishimiz kerak. Buning uchun idishimizga 400 gramda iliq holatdagi suvni qo'yamiz. Birosh qoshiqda tuz solib yaxshilab aralashtirib olamiz. 800 gramcha un ishlatdim. Unni ham solib, qo'limiz bilan xamir holatga kelgunicha yaxshilab xamir qoramiz. Xamirimizni yaxshilab mushlab olamiz, qattiqroq xamir qoramiz. Mana xamirimiz ham tayyor. Yumshoq qattiqligini ko'rsatyapman. Xamirni 2 bo'lakka bo'lamiz. Birinchisini katta qilib yoyib olamiz. Ikkinchisini ham. Birinchisini yoyib olganimizdan so'ng ikkinchisini ham davomiylikda yoyib chiqamiz. Mana birin-ketin xamirlarimizni yoyib oldim. Endi esa orasiga margarinni eritib surib chiqdim. İkinci xamirimizni ham üstiga qo'yib olamiz. Ozgina kattaroq yoyilganligi uchun chetlarini tekizlab chiqyapman. Yana bir qavat qilib margarinni eritilganini surib olamiz. Endi esa xuddi shunday qilib o'rab chiqamiz. Xamirimizni qatlari chiroyli chiqishligi uchun xuddi shunaqa qilib orasiga yog'dan yaxshilab margarindan surib, xamirimizni yoyilgan qavatlarini ko'proq qilsak, juda ham chiroyli bo'lib qavat-qavat bo'lib chiqadi. Xamirlarni o'rab olganimizdan so'ng o'tkirroq pichoqdan foydalanishimiz kerak, chunki qatlarini juda ham chiroyli tekizlikda kesib beradi o'tkir pichog'imiz. O'tmas pichoq bo'lsa, ozgina yopishtirib qo'yishligi mumkin, qatlari unchalik ham yaxshi chiqmaydi. Agarda duxovkada xuddi shunaqa usulda tayyorlasanglar, juda ham qat-qat bo'lib, chiroyli bo'lib chiqadi. Men esa qozonda tayyorladim. Qiymasini ham tayyorlab oldik. Qiymasiga go'sht, ozgina dumba, piyoz va ko'katlar har xil aralashmani qo'shyapman. Tabga qarab, xamirlarning holatiga qarab oz ko'pligini o'zingizlar belgilaysizlar. Tuz har xil aralashmalar qo'shib, yog' ham quyib olamiz oddiy o'simlik yog'idan. 100 millicha qo'ydim. Endi massamizni yaxshilab piyozlarini eziltirib, qo'limiz bilan aralashtirib olamiz. Somsalarni tugish jarayonida qozonimizni piltaga qo'yib, tagini baland olovga qo'yamiz. Qizib turishligi kerak, yaxshi qizish kerak qozonimiz. Orqasiga tuxumni oqini surib chiqamiz, somsamizni orqasiga va yaxshilab yopishtirib olamiz. Somsalarni yopishtirganimizdan so'ng olovni o'rta olovga qo'yamiz. Somsalarni yaxshilab bosishimiz kerak, bo'lmasam orqasi tushib ketishligi mumkin.
Somsalarni yopishtirib oldik. Endi esa bir dona tuxumni sarig'ini somsamizni yuzlariga surib chiqamiz. Kunjut bilan sedana bo'lsa, undan ham sursanglar juda ham chiroyli bo'lib chiqadi. Ana endi tuxumlarni sarig'ini surib olganimizdan so'ng qozonning qopqog'ini yopib, aytib o'tganimdek, o'rta olovga qo'yib 40-45 minut davomida pishirib olamiz. Har 10 minutda qozonimizni qopqog'ini artib turamiz, parlanib qolmasligi kerak. 40-45 minut davomida aytib o'tganimda pishirib oldim. Somsalarimiz ham pishib tayyor bo'ldi. Xuddi tandirdagidek, juda ham mazali bo'lib chiqadi. Albatta tayyorlab ko'ringlar. Retseptim sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa, men bundan juda ham xursand bo'laman. Kanalimga obuna bo'lib, like bosishni unutmanglar. Kelgusi videolarimda ko'rishguncha omon bo'linglar.